Ha, mana кошелёк imni titishlarini juda ham yaxshi ko'raman deydigan odam oramizda bo'lmasa kerak. Zamon rivojlanib, oddiy shunaqa кошелёк larda ham, qaranglar, отпечатка lari chiqib ketdi. Bu faqat sizni отпечатка ngizga ishlaydi. Uni скромный ligini qarang. Usti charmdan ishlangan, o'zi скромный bo'lishiga qaramasdan, buni ichiga ancha muncha narsangiz sig'ib ketadi. Buni shunday qo'ltiqtagiga qistirib, qo'lingizni cho'ntagiga solib, yelkangizni ozgina qiyshaytirib olib yursangiz, bu походка ngiz bilan ancha munchasini qiyshaytirib qo'yasiz. Ukam, ke, qiyshaymay yuraveraylik, bizga shu narsa soladigan ko'rsat deganinglar uchun mana скромный si, undan ham kichkinaginasi, undan ham kichkinasi kerak, faqat card holder bo'lsin deganlar uchun mana card holder, спортивный bo'lsin deganlar uchun mana спортивный si, krokodil terisini so'raganlar uchun bunaqasi ham, военный tematikaga qiziqadiganlar uchun shunaqa kamuflyajdagisi ham bor. Pachkalab dollar ketadigan барсетка lar, o'qishga borishingiz, noutbuk solishingiz uchun turli xilli sumkalar. Xohlasangiz кожа lik, xohlasangiz materiallik, xohlasangiz karbonlik. Yoqdi-yu, lekin borolmayman deganlar uchun butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Faqatgina pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ldi.